o'zbekistondan uzatilgan elektr energiyasining uzilishi natijasida kobulning aksar hududlari zulmat qariga cho'mdi aksar kobulliklar chiroqsiz ko'plab muammolarga duch bo'lishayotganidan shikoyat qilishmoqda ular o'z uylarini sham va gaz bilan isitmoqda maktab o'quvchilari ham o'z uy vazifalarini bajarishga qiynalishayotganliklarini aytadilar imkoni bo'lgan ba'zi kobulliklar svet yoqish uchun generatorlardan foydalanishmoqda ikki hafta muqaddam kobul yo'lida o'zbekistondan boruvchi elektr tarmog'i isyonchilar tomonidan portlatib yuborilgan edi markaziy hukumat elektr tarmog'ini bir necha kun ichida ishga tushirishga va'da bergan